Assalomu alaykum, akalar, hoji tog'alar, hoji buvalar. Xudo xohlasa, mana Arishan vodiy kanalimiz номер один. Xudo xohlasa, mana qo'chqorni so'raganlarga, qo'yga qo'shgani, misol, yaxshi niyatda, xudo xohlasa, boqaman deganlarga qo'chqorimiz 100 taligi mana ekan. Arishan qo'chqori 2025 yil, hafta kuniga yakshanba, 29 iyun. Xudo xohlasa, Avazbek qo'rilardan, xudo xohlasa, yaxshi qo'chqor chiqaryaptik. Alloh nasib qilsa, yoqsa, xudo xohlasa, лайк, подписка bosib, просто так qo'llab quvvatlab tursani bo'ldi. Xudo xohlasa, yaxshi qo'y chiqadi. Xudo xohlasa, bir juft qo'chqorimiz bor, o'sha liniyalik, xudo xohlasa, chiqaramiz. Ko'rib, bir yaxshilab baho berib qo'yasizlar. Jonivor, qo'chqori ham udari, lekin mana ekan qo'chqorimizni kallalari, quloqlari. Hozir, xudo xohlasa, buni metrlab ham beramiz. Orqalarini ham. Qo'chqorimiz oldi kasallikdan bir ko'z deyman. Qo'l qo'shgan edim. Стойка lari ham, jonivor omila uzunligiga ham gap yo'q. Jonivor, bitta gap aytsam, omila e'lon ham bo'lmayapti. Jonivor haqiqatda o'sha qiziqqan akalarimizga beramiz jonivorni. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Hozir buni bir bo'ylarni o'lchab, yoshlarni ko'rib, xudo xohlasa, quloqlari, разрез lari, hamma yoq. Mana orqa разрез i. Xudo xohlasa, qo'chqori quloqlari ham o'ta kelishgan. To'xtab o'tasan. Kallalarni ham bir yaxshilab. Quloq joylashuvi mana. Juda joyida, xudo xohlasa. Mana quloq tashlashlari, omila qo'chqori kallasi ham, jonivor paqirda ekan. Jonivor mana ekan, qo'chqori haqiqat tozasi. Buni bir bo'yi bilan quloqlarini ham bir o'lchavluvchi. Mana qo'chqorimiz, xudo xohlasa, bog'ladik. Endi buni bir metrlab, quloqlarini ham, bo'yini ham bir ko'radichi. Mana o'zingni, mana metriga bahoni berib olaverasizlar, aka. Toza holatda, mana 97ga kelyapti, 96, 97. Endi buni bir quloqlarini ham, uzunligini ham bir o'lchaylikchi. Asosan o'zlari nima qilib Ha, baho o'zingizda. Mana, akalar. Qo'y o'ta uzun emas. 1,5 ekan jonivor uzunligi. Mana 1,5 uzun ekan uzunligi. Jonivor 1,10 kelyaptiyu, uzunligiga nihoyatda uzun jonivor. Mana quloqni, aka, mana quloq kalasi olsa, mana. Qo'yuvchi. Qo'chqorimiz qulog'i mana. Qo'chqori, mana qulog'i, разрез i mana. Разрез qo'yildi mana. Qani, mana 22 плюс ekan jonivor. Omar. Bo'ldi, quloqlari joyida. Mana kallalari jonivor. Mana qarang. Kalla o'ta katta narsa. Otni kallasida. Yoshi ham 2 yosh ekan. Bu degani o'sha Mana. ko'rinishga chiqarib 2 yosh. jonivor. Mana 2 yoshga mana. 2 yosh. Yangi chiqazdi mana 2 yoshga. 2 yosh ekan jonivor. Akalar, agar, xudo xohlasa, uzr so'rayman, mana yoqqan bo'lsa, xudo xohlasa, obuna bo'lib, лайк bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Qo'y xudo nima yoki. Omila qo'yga ishlashi juda joyida ekan jonivor. Omila uzunligi даже 1,7, 1,10gacha kelyapti jonivor. Uzunligi o'ta uzun. Mana orqa разрез larni ko'raylik endi, xudo xohlasa, qo'chqorimiz. Akalar, xudo xohlasa, yoqqan bo'lsa, qo'chqorni haqiqiy o'sha yuztaligi jonivor. Yoqqan bo'lsa, xudo xohlasa, aloqaga chiqingni. Omila obuna bo'lib qo'yish, iltimos, esinglardan chiqib qolmasin. Qo'chqori, omila Arashan vodiy kanali zo'rlarni, xudo xohlasa, qo'chqorni ham, sog'lig'ini ham, ko'z bolalarigacha zo'rini chiqarib berishga harakat qilamiz, akalar. Aloqada bo'lamiz. Mana qo'chqori o'sha yaqinroqdan, mana yuzlarigacha ko'rsatib qo'yay, mana yuzlarini. Xudo xohlasa, omila aloqaga chiqaveringlar, xudo xohlasa, hech adashmagan bo'lasizlar, Alloh nasib qilsa. Mana qo'chqor Azamatjon tekisligi. aka, xudo xohlasa, Arashan vodiy kanalidan chiqishsa, obuna bo'lib, Instagramimizga obuna bo'lishgan bo'lsa, 500 ming yutib beraman. Молодец, mana shu gapiga borman. Xudo xohlasa, bir yetalab qo'yingchi qo'chqorni. Omila yuzlariga вообще gap yo'q haqiqatda. Bilasizki, xudo xohlasa, hamma kanalda arzon qo'yamiz, xudo xohlasa. Omad bersin, zo'r. Mana akalar, kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosi. Mana qo'chqorimizga endi qarab, yaxshilab bir baho beringlar. Jonivor haqiqiy элитный si ekan jonivor. Orqalari ham, Avazxon, omila qo'chqorlari ham zo'r ekan a jonivorlar. Xudo xohlasa, o'zimizdagi zo'rlik. Haqiqatda omila mana ekan. Qo'chqoring bormi desa, bor deyman. Xudo xohlasa, buni tishi qanaqa ekan? Bu tishi endi chiqazayotgan urushga. Yangi ikkitaga chiqarish ekan. Rossiyalik quv qo'shadigan. Quloqlar ham zo'r ekan jonivor. Omila orqa отрез lariga вообще gap yo'q. Qani, orqa разрез larni ham ko'raylik. Молодец, молодец jonivor. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, mana ekan, uzoqroqdan qilib qo'chqorni ham hozir metrlab, quloqlarni ham bir o'lchab, yaxshilab ko'ramiz. Uzoqlashmay turing, xudo xohlasa, ko'rib bering, yaxshi narsalar chiqadi. Mana akalar, mana ekan qo'chqorimizni hozir bo'ylarini o'lchamiz, bilamiz размер ini, quloqlarini ham, bo'yni ham. Mana, bo'yni o'lchaylikchi jonivori. Qani, bo'yicha endi metr qo'yamiz. Metr ko'z. Xolos, o'zlari baho beradi. Ha, bu nima qilamiz mana? Buyi mana ekan, o'zingni bilib baho bera olasizlar. Mana ekan bu. Tekis, mana taylari, mana oyog'i. Mana yuzlari, mana haqiqatda yuztalik jonivor, zo'r. Quloqlar kalsosi, kalso mana. Bo'yi qo'shma, haqiqatda zo'r ekan jonivor. Qulog'i 21 ekan, 20+, 21ga kelyapti jonivor. Quloq kalso qo'ydi. Yuzlari haqiqatda qo'chqoriga gap bo'lishi mumkin emas. Liniyasini o'zlari telefon qilsa, tushuntirib. Xudo xohlasa, chiroyli. Xudo xohlasa, ha, kimdir sariq qo'shaman deydi arashanni, kimdir qorasidan qo'shaman deydi jonivor. Omila, mana orqa разрез larni ham yaxshilab ko'rib, ahamiyat berib qo'yinglar. Mana kallalari. Oyoq stoka nimalariga o'ta ishqibozman. Kalla, разрез, hamma joq, uylar ham o'ta qirg'in. Lekin gap bo'lishi mumkin emas, zo'r qo'chqor. Xudo xohlasa, O'ta obunachilarga atganmiz. Yechib bir yetalab qo'yingchi jonivorni. Voy jonivor, omila nihoyatda haqiqatda qo'yga qo'shgani ham tayyor bo'libdida jonivor. Yon bir aylantirib qo'yingchi yana bir. Mana jonivor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa sotiladi jonivor. Mana, uzunligi ham, omila, juda joyida ekan. Bemalol aloqaga chiqishaversin a. Ha, xudo. Sotiladi, xudo xohlasa. Telefon nomerini qo'yib qo'yamiz. Nima tagiga? Ekran tagiga. Xohlasa. Xudo xohlasa, qo'y qilib olaman degan insonlarga mana qo'chqori yuzi, gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Xudo xohlasa, mana ekan, qo'chqor qilib olaman deganlarga, akalarimga bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqorimizni nechi pulga beramiz mabodo buni? Xudo xohlasa, telefon qilishaversin. Telefon Ishqibozga xudo qilsin. xohlasa yo'lda. Ish bitadi a, xudo xohlasa. Arashan vodiy kanalidan man qilyapman desa, xudo xohlasa, o'tib beriladi. Ana shu vodiy kanaliga, xudo xohlasa, obuna bo'lgan insonlarga doim yo'lida qilib beramiz. O'tib, Gap yo'q. ya videosi, hamma narsa syomkasi ko'rsa, ulardan xudo xohlasa yengil qilib berishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Gap yo'q. Lekin qo'chqorga ham gap yo'q. Ha, omilaki yuztalik, xudo xohlasa. Zo'r.